Assalomu alaykum, hurmatli O'zan kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Razbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan fuvralar narxini ko'rsataman. Ushbu videoda hammalaringiz so'ragan modellar bor, faqatgina diqqat bilan tomosha qilinglar. Qani demak boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Aqda, agarda sizga birinchi texnikani yoki mashinani narx kerak bo'lsa, shundagina kommentariyaga tushib yozib qoldiring. Любой model qanaqa mavjud, qanaqadir summaga kerakmi, hammasini yozib qoldirsangiz, men siz so'ragan texnikani keyingi videolarda chiqarishga albatta harakat qilaman. Qani demak boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. O'zbekistondan furalar narxi. Birinchi fura man, ushbu fura 2013 yil ishlab chiqarilgan, Euro 5, 700 ming kilometr yurgan, narxi 85 ming dollar. Telefon nomerlari 93lik 383 72 77. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnistu ishga tayyor. Hozir ham ishlab turibdi ushbu fura. Mana keyingi fura DAF 105 modeli, 2011 yil ishlab chiqarilgan ushbu fura, holati a'lo. Ushbu furaning narxi 55 ming dollar, telefon nomerlari 99lik 442 92 26. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnistu ishga tayyor. Mana keyingi texnika tigach sotiladi, DAF Euro 5. 2014 yil ishlab chiqarilgan, 659 ming kilometr yurgan, narxi 49 500 dollar, telefon nomerlari 99lik 997 71 55. Mana keyingi fura man TGS 2012 yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, xarajati yo'q, tigashni o'zi sotiladi. Narxi 47 ming dollar, telefon nomerlari 99lik 032 70 37. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnistu ishga tayyor, tigashni o'zi sotiladi. Mana keyingi fura Mercedes-Benz Actros MP3 2011 yil ishlab chiqarilgan, 830 ming kilometr yurgan. Narxi 55 ming dollar, telefon nomerlari 90lik 588 6400. Mana keyingi tigach Volvo FH Euro 6 2014 yil ishlab chiqarilgan, rastamoshka qilingan, pashti yangi desak ham bo'ladi. Narxi 70 ming dollar, telefon nomerlari 93lik 962 99 59. Mana keyingi fura DAF Prezzo bilan birga sotiladi. 2010 yil ishlab chiqarilgan avtomat. Narxi 517 million so'm, telefon nomerlari 99lik 481 9303. Mana keyingi fura DAF Euro 6 2014 yil ishlab chiqarilgan, Prezzo 2011 yil ishlab chiqarilgan. Ushbu furaning narxi 70 ming dollar, telefon nomerlari 97lik 224 20 20. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnistu ishga tayyor ushbu fura. Mana keyingi fura man Prezzo bilan birga sotiladi. 2003 yil ishlab chiqarilgan, narxi 300 million so'm. Telefon nomerlari 97lik 756 50 52. Ushbu fura hozir ham ishlab turibdi, holati yaxshi deyaptilar, noqta yana xarajat qilish kerak. Mana keyingi fura Mercedes-Benz Actros 2007 yil ishlab chiqarilgan, 940 ming kilometr yurgan, narxi 45 ming dollar, telefon nomerlari 91lik 109 50 00. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnistu ishga tayyor. Mana keyingi fura ham Mercedes-Benz Axir 1840 modeli. Ushbu fura 2008 yil ishlab chiqarilgan, narxi 25 ming dollar, telefon nomerlari 90lik 717 7039. Holati nun, xarajat qilish kerak ushbu furaga albatta.
Mana keyingi fura man euro oy man comfort euro 3 2012 yil ishlab chiqarilgan 240 ming km yurgan balonlari 90% qolgan narxi 65 ming dollar telefon nomerlar 97lik 790 92 13 ushbu furani tigaj va pritsep modellarda sotiladi tigaj narxi 47 ming dollar pritsep 18 ming dollar addenlandini sotilsa pritsep 2013 yil ishlab chiqarilgan Turkiyadan olib kelingan adashmasam mana keyingi furalar chunki bu yerda ko'p assortiment bor ya'ni chetdan olib kelingan furalar 35 ming dollardan to 100 ming dollargacha furalar bor ishlab chiqarilgan furalar hammasi telefon qilib mana shu so'rashlaringiz mumkin o'zlari sizlarga aytib berishadilar barcha ma'lumotlarni hozir mana videolarni ko'rishingiz mumkin o'sha furani ichini ko'rsatdilar holati juda ham a'lo ushbu furalar 2013-2017 yilgacha ishlab chiqarilgan furalar hammasi bor telefon qilib hamma ma'lumotlarni so'rashlaringiz mumkin hammasini aytib berishadilar chotki furalar narxi yana aytib o'tay 65 mingdan boshlab to 100 ming dollargacha bo'lgan furalar sotadilar adashmasam pritsep ham modelni sotadilar i tigachlarni ham modelni sotadilar mana keyingi fura Volvo 2005 yil ishlab chiqarilgan 800 ming km yurgan narxi 35 ming dollar telefon nomerlar 90lik 555-33 holati yaxshi xarajati yo'q polisi ishga tayyor ushbu fura Toshkentdan sotuvga qo'yilgan qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta mana keyingi fura 2013 yil ishlab chiqarilgan holati yaxshi xarajati yo'q ishga tayyor ishlab turibdi ushbu fura polnisu narxi 65 ming dollar telefon nomerlar 90lik 710-01-02 mana ekranda o'zlaringiz rasmini ko'ryapsizlar holati ideal mana keyingi tigaj 2016 yil ishlab chiqarilgan man 500 ming km bor yo'g'i yurgan narxi 57 ming dollar telefon nomerlar 97lik 741 4404 tigajni o'zi sotiladi balonlar 85-90% qolgan mana keyingi fura 2010 yil ishlab chiqarilgan holati yaxshi balonlar 50% qolgan narxi 517 million so'm telefon nomerlar 97lik 750 1303 holati yaxshi xarajati yo'q polnisu ishga tayyor tigaj bilan pritsep birga sotiladi narxi yana bir aytib o'taman 517 million so'm mana keyingi fura DAF Euro 6 ushbu fura 2014 yil ishlab chiqarilgan narxi 70 ming dollar telefon nomerlar 97lik 224 20 20
holati yaxshi, xarajati yo'q, polnishchi ishga tayyor. Polo Princip 2011-yil ishlab chiqarilgan. Mana ekranda o'zlar rasmlarini ko'ryapsizlar. Mana keyingi fura Skyna R500 modeli. Ushbu fura 2005-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 35 ming dollar. Telefon nomerlari 90lik 010 08 48. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Polnishchi ishga tayyor. Faqatgina olib ishlatish kerak ushbu furani, tamom. Mana keyingi fura MAN 2003-yil ishlab chiqarilgan. Pritsep 2004-yil ishlab chiqarilgan. Ushbu fura 1 milliondan ziyod yurgan. Narxi 300 million so'm. Telefon nomerlari 97lik 756 50 52. Mana ekranda o'zlar rasmlarni ko'ryapsizlar, nu charchagan ushbu fura. Mana hurmatli O'zar kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan panjasha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Lazbek. Xayr, ko'rishguncha. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat akajonlarim. Sizlarning podjeshkalaringizni har doimdek olishga harakat qilaman albatta. Xayr, ko'rishguncha.